Yo, bizni Fotima bugun. Rangini qaranglar, chiroyligini. Jonlarimiz. Shokoladmi, shokolad? Qoqib qopti. Nima tushibdi? Tovusmi deyman? Tovus. Tovusni dumiga o'xshatib keladi. Yunga ham Mana o'xshaydi. qarang, mana yo'q, mana kallasi, tovusning patimni kallasidagi. Mana bunday turibdi, mana yoyilgan. Mana qara, mana qanoti. Ha? Shunday emasmi? Mana tumshug'i. Mana kallasidan pati, mana esa qanoti. Mana yoyib turibdi. Uylarimizga baraka olib kelgan bo'lsin. Ha, Xo'ja Xizr buvam nur Muhammadini cho'ksin. Ha, mana shu baxt, davlat qushlari bolalarimizni boshiga qo'nsin. Hammasi qo'shgani bilan qo'sha qarib, o'g'illi qizni boyvicha boyvachcha bo'lsin, shularni rohatini ko'rib yurish bizga nasib qilsin. Allohu akbar. Bir qo'zg'ang, opa. Bismillahirrohmanirrohim.